Ko'zlarimni yumdim va Robbimga dedim: "Allohim, hamma insonlar mendan yuz o'girdi. Yuz o'girmaganlar ham sekin-sekin yuz o'girmoqda. Dardlarim ko'paydi. Ishlarim yurishmadi. Dardlar meni o'rab oldi. Hayot menga qorong'ulashdi. Yolg'izman," dedim. Alloh dedi Baqara surasi 186. oyatida: "Agar bandalarim seni mendan so'rasalar, men albatta yaqinman. Duo qilguvchi duo qilganda ijobat etaman. Bas, menga ham ijobat etsinlar va iymon keltirsinlar," dedi. Va yana dedim: "Robbim, Allohim, sen menga yaqinsan, bilaman. İçimden nimalar chekayotganini bilasan. Buni ham bilaman. Lekin men sendan uzoqman. Ibodatlarim yo'q. Hatto namoz ham o'qiy olmayapman. Kashki senga yaqin bo'lsam, Allohim," dedim. Alloh dedi A'rof surasi 205. oyatida: "Robbingni erta-yu kech ichingda tazarru ila zikr qil va g'ofillardan bo'lma," dedi. Dedim yana: "Allohim, ko'p gunohlarim bor. Gunohlarim bilanammi?" dedim. Alloh dedi Tavba surasi 104. oyatida: "Ular albatta Alloh o'z bandalaridan tavbani qabul qilishini va sadaqalarini va albatta Allohning o'zi tavbalarni ko'plab qabul qiluvchi va rahimli zot ekanini bilmaydilarmi?" dedi. Dedim yana: "Allohim, tavba etdim va tavbalarimni 100 bora buzdim. Endi yana tavba etishga yuzim ham qolmadi. Gunohlarda isrof qildim. Haromga nazar solma deding, nazar soldim. Suhbatlashma deding, suhbatlashdim. Ota-onaga uf tortma deding, uf tortdim. Namoz o'qi deding, o'qidim. Yoki tashadim, o'qimadim. Endi qaysi yuz bilan gunohlarimga tavba so'rayman, Allohim," dedim. Alloh dedi yana Zumara surasi 53. oyatida: "Ey o'z jonlariga isrof qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan noumid bo'lmang. Albatta Alloh barcha gunohlarni mag'firat etar. Albatta uning o'zi o'ta mag'firatli va o'ta rahimli zotdir." Dedim yana: "Ya Robbim, senga yana qaytsam, hamma gunohlarimdan tavba so'rasam, kechirarmikinsan? Kechirarmikinsan?" dedim. Alloh dedi yana Ali Imron surasi 135. oyatida: "Va ular fahsh ish yoki o'zlariga zulm qilgan chog'larida so'raydilar gunohlarini kechirishni. Allohdan o'zga kim ham mag'firat etar? Bas ular bilib turib gunohlarida bardavom bo'lmasalar." Dedim: "Bunchalar rahmating keng, sevgim sen uchun, Allohim," dedim. Alloh dedi: "Tavba etguvchilarni, u zotga yaqinlashganlarni Alloh ham sevar," dedi. Men esa jim bo'ldim. Nafsimga dedim: "Allohdan yaqinroq senga hech kim yo'q. Allohga qayt," dedim. Qorong'u joyga kirdim. Nafsimga dedim: "Allohga qayt." Jaynamoz soldim va sajda etdim. Tillarimga dedim: "Sen gapirma," dedim. Qalbimga dedim: "Allohga sen gapir," dedim. Yaralik qalb bilan: "Allohga sen gapir," dedim. "Albatta Alloh eshitar," dedim.